Mani xotinim, ya'ni onangni ham mana karastaga qo'shib berasan degan ekan. Mana shu joyda bitta voqeani aytib beray, bir ahli ilm insonni yaxshi taniyman. Hayotda bo'lgan bir voqeani gapirib berdilar. Uyimda juda ham qattiq to'laman shu televizorga. Televizor olib keltirmayman uyimga. Televizor yo'q biz uyimizda. Biz televizorga biz kitob o'qiymiz. Televizor ko'rishlikka biz nima ehtiyojimiz yo'q. Lekin bir kuni bitta o'g'lim mendan bekitib televizor olib keldi. Mendan bekitib televizor olib kelib, men xutbon namozini o'qib kirsam, televizorga hamma xotinimu kelinlaru qizlaru hammasi termulib televizorda atrofda o'sha karist kinosini ko'rayotgan ekan. Keyin tashqariga chiqib o'g'limga aytdimki, o'g'lim, o'zingni xotiningni ham mani xotinim, ya'ni onangni ham karistlarga qo'shib berasan degan ekan. Qo'shib qo'ysan karistlarga. A biz erkaklar ko'chaga chiqib bir chiroyli ayoldan ko'rib ko'zimiz tushsa xudo saqlasin, qanaqangi chiroyli ayol ekan, chiroyli qiz ekan deymizmi? Nimaga endi ayollar bitta chiroyli erkakka ko'z tushib zo'r erkak ekan, bilaylari baquvotagan, nimaga unaqa demasdi? Albatta deydilar. Bugun turk aktyorlarini televizorda ko'rib o'tirgan ayollar, qizlarimiz, kelinlarimiz hayolidan o'tmaydi deysin. Hayır, o'sha karislarda chiroyli chiroyli aktyorlarni ko'rayotgan qizlar hayolidan o'tmaydimi? Qani edi mana shu chiroyli aktyor ekan, u turgan qana bo'lar ekan bular bilan. Kechiringlar mani, uzru, shu gaplarni gapirishga majbur bo'lyapti. Mana shu ahli ilm o'g'liga aytgan ekan, onangni karislarga qo'shib qo'ysan degan ekan. Bu qattiq gap, qo'pol gap, lekin o'g'ilga kerakli nasihat bo'lgan. Shuning uchun bugun shu kinoga berilgan, kechasi bilan ko'rib chiqadigan seriallarga berilgan yaxshi emas bu narsa. Ayollarga ham mana oddiy Oysha onamizni haydadilarmi, Abdulloh ibn Ummu Maktum ko'r sahobiy payg'ambar alayhissalomning uylari kelganda Oysha onamizga aytdilar, nimaga u o'zingni olib qochmay Abdullohga qarayapsan, Abdullohni atrofida yuribsan deganlarida Oysha onamiz nima, yo Rasululloh, bu Abdulloh ko'r-ku. Abdulloh ko'r bo'lsa sani ko'zing ochiq bo'ldi dedilar Rasululloh, ko'ryapsan, mana hadis ochiq turibdi. Ayol kishi ham erkak kishiga qarab albatta shahvatlanadi. Nimaga shahvat? U bizga bor shayton ayol kishiga ham bor, biz vasvasa qilayotgan shayton ayol kishini ham vasvasa qiladi. Shuning uchun bugungi kunda mana shu narsani bir e'tiborga olish kerak.